Bo'lmas edi Instagram, yoqatdagi Telegram. Ko'cha ko'yda to'p tepardik, futbol edi programma. Bo'lmas edi sevgi tema, yoqatdagi drama. Bolalik oddiy edi, hozircha baxt fonogramma. O'sha eski krossovka darvoza bo'lardi toshdan, yugurardik changitib, g'amimiz yo'q edi boshqa. Hayot bizning maktabimiz, yo'q edi darsxonamiz. Hozir qancha yugursak ham topolmaymiz kamimiz. Maqsad so'ralmaydi bu yerda, ishlash kerak faqat chetda. Kelajakcha bir gap bo'lar, pulni topsang faqat chida. Yillar o'tar shu zayin, orzularcha so'nar asta, niyatlar osmon, lekin o'zi hammadan ham pastda. To'rt fasl ketinmas sira, oilamga bo'lsin foyda. O'zbekimizda topganimizni ishlatamiz to'yiga. Bir umr yig'gan puli yetar faqat to'rtta qo'yga. Shumi orzu, shumi hayot ulardan. Bo'lmas edi Instagram, yoqatdagi Telegram. Ko'cha ko'yda to'p tepardik, futbol edi programma. Bo'lmas edi sevgi tema, yoqatdagi drama. Bolalik oddiy edi, hozircha baxt fonogramma. O'sha eski krossovka darvoza bo'lardi toshdan, yugurardik changitib, g'amimiz yo'q edi boshqa. Hayot bizning maktabimiz, yo'q edi darsxonamiz. Hozir qancha yugursak ham topolmaymiz kamimiz. Maqsad so'ralmaydi bu yerda, ishlash kerak faqat chetda. Kelajakcha bir gap bo'lar, pulni topsang faqat chida. Yillar o'tar shu zayin, orzularcha so'nar asta, niyatlar osmon, lekin o'zi hammadan ham pastda. To'rt fasl ketinmas sira, oilam.